Asaka shahar tepadamiz. Mashina kranni qarang ishlashlar. Mana shuni muhokama qilyapmiz. Bashini kranni orqasidagi betoni qancha ekan qarasi deb. O'ligi 5 tonna bo'ladi-da. Ha? Endi boshqa yerdan tashib chiqarib yubordimi? Yaxshi, mana fontan bo'lyapti. Voy, hech bolam emas. Haligi jamliklar boru, shular Xitoylik. 7 etaj, 8 etaj qo'yishmas ekan, ana shuni olib boradi. Vodiy choyxonasi. Hamma yo'q bor. Baliq u, shashlik u, g'ijduvon shashlik. Mana Oldida e'lon ham tursa bor ekan. Binoni uradi, haligi lenta. Baliq nomer 1 Buxarskiy. Arg'amchi binoga Oq uradi, baliq, ilon baliq, sazan baliq. Ya'ni o'z Kelaverasizlar yoppasiga, Vodiy choyxonasi.